2000-yillarda to'ylar qanday bo'lgan? Mana, mana bunisi Odina paniki ekan. Mana bunisi Xolida paniki ekan. Mana bu общий mahallaniki. Qara, yana 20 ta idish yetishmayapti. A bor qo'shnikini olib chiq. Xormila choyla bormi? Qizim savzi qanday qo'yapti? Savzi bormi yana? Zebo, tovoq qilib keldim. Bor, qo'shnikidan savzi olib kel. O'g'limni o'ylantiryapti. To'y kuni ham remont qiladimi? Вечерgacha qilib tashlaymiz. Shu kecha qilib qo'ysangiz bo'ladi-yu, sassuv chol. Zamiraxon to'yga yetildimi? Yo'q, uni ko'chasi menga topshirilmagan. Nima qilsak bo'ladi? Mana, ma ismini yozginda to'yga tez yetib kel. Aha. Dodasi, videochi to'yga yetilganmi? A mana, Shalom. Qanchada tayyor qilib berar ekan? 5 kun. 6 oyda qilib beradi-da. Rostdan. Yarmini 6 oyda qilib berar ekan. Ha, endi to'g'ri bo'ldim. Yangi o'ti tugab qoldi. Nappi. Bor, tez qo'shninikidan o't olib chiq. Men buni ham tualetiga qo'yib qo'ygin, bizaniki o'chirib bo'lib ketsa o'tga kirishadi. Voy, to'y bizaniki, lekin jabrni qo'shila ko'radi, voy. Ichida shisha bor ekanmi? Divjok baribir kerak, doimgidek svet o'chadi. Zebo, qara dasturxonlar hidlanibdi. Abavi super bor-ku, rangi bo'g'ilib ketgan oq kiyimlarni, rangli kiyimlarni, dog' bo'lgan kiyimlarni, bo'yni, qo'ltig'i sarg'aygan kiyimlarni zo'r ketqizadi. Hidlanib qolgan dasturxonlarga ishlatsang ham bo'ladi, dog' bo'lgan chaqaloqlarning kiyimiga ham zo'r, hammasiga bitta vosita. Eng zo'r tomoni xlorsiz, o'tkir hidsiz, zararsiz. Mana shuni ishlatgin. A, tugab qolsa qayerdan olamiz buni? Shu ham savolmi endi? Конечно, qo'shninikidan. O'zbekning to'yi hammani to'yi.